Mamlakatimizda xotin-qizlar uchun yil ayoli milliy tanlovi e'lon qilindi. Unda mulkchilik shaklidan qat'iy nazar korxona, tashkilot muassasalarida mehnat qilayotgan xotin-qizlar hamda uy bekalari ishtirok etishmoqda. Navbatdagi lavhamiz tanlovning Kogon tuman bosqichidan tayyorlangan. Billura Ikromova Kogon tumanidagi 21 umumiy o'rta ta'lim maktabining ingliz tili fani o'qituvchisi. U mamlakatimizda pedagog xodimlar uchun yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, ko'plab yutuqlarni qo'lga kiritib kelyapti. 2020-2021 o'quv yilida Xalq ta'limi vazirligi va Amerika elchixonasi hamkorligidagi loyihada ishtirok etib, 2000 AQSh dollari qiymatiga ega TESOL sertifikatini qo'lga kiritdi. AQShning yetakchi universitetlaridan birida bilim va malakasini oshirib kelish imkoniyatini beruvchi imtiyozli grant sohibasi bo'ldi. Xullas uning yutuqlari anchagina. Endilikda Billura va u singari faol xotin-qizlar Respublika xotin-qizlar jamoatchilik kengashi, Oliy Majlis Senatining xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi, Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi, Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash davlat maqsadli jamg'armasi, mulkchilik shaklidan qat'iy nazar korxona, tashkilot, muassasalarda mehnat qilayotgan xotin-qizlar hamda uy bekalari uchun e'lon qilingan yil ayoli tanlovida ham ishtirok etishmoqda. Yil ayoli kўрик-танловида 8 nafar iqtidorli xotin-qizlar ishtirok etdilar. Tanlov orqali mamlakat rivojiga hissasini qo'shib kelayotgan yuksak ma'naviyatli oilada va farzand tarbiyasida ibrat, o'zi faoliyat ko'rsatayotgan soha nufuzini oshirishda faol ishtirok etayotgan turli soha egalari bo'lgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularni jamoatchilikka yaqindan tanishtirish, ilg'or ish tajribasini ommalashtirish ko'zda tutilgan. Kogon tuman 21 iyunda ingliz tili fanidan dars berib kelaman. Yil ayoli tanlovida o'z kasbining ustasi nominatsiyasida ishtirok etyapman. Bu kўрик-танловлар bizga ulkan imkoniyatlar eshigini ochadi. Bilamizki, hozirda imkoniyatlar juda ko'p berilmoqda. Biz yoshlarning burchimiz, ayniqsa xotin-qizlarning burchi hozirgi imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'zimizning kelajagimizni qurish deb hisoblayman. Ayolning professional salohiyatini, ishbilarmonlik, raqobatbardoshlik sifatlari va bilim darajasini oshirish uchun ham bunday tanlovlar asosiy o'rin egallamoqda. Tanlovda o'zini tanishtirish barobarida ishtirokchilar qobiliyatlarini ham ko'rsatdilar. Ikkinchi shart savol va javob asosida o'tdi. Uchinchi shartda esa o'zbek ayoli mavzusida ishtirokchining 3 daqiqalik videoroligi ko'rsatildi. Mana hozir yil ayoli milliy tanlovining tuman bosqichini o'tkazyapmiz. Tuman bosqichida ishtirok etish uchun ko'plab nomzodlar o'z hujjatlari bilan topshirganlar saralash jarayonida 8 ta nomzodimizni aniqlab oldikda, hozirda 8 ta nominatsiya bo'yicha 8 nafar xotin-qizlarimiz kuch sinashyaptilar, tanlovda ishtirok etyaptilar. Bu hozirda ishtirokchi ayollarimiz jamiyatda o'z o'rnini topa olgan, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelayotgan, jamiyat rivojiga o'z hissasini qo'shayotgan ayollarimiz. Shu bilan birgalikda uy bekalari ham hozirgi tanlov ishtirokchilari sifatida nominatsiya g'olibligini qo'lga kiritishda ishtirok etib kelishyapti. Barcha ayollarimiz hozirda faol, juda ko'taringi kayfiyatda ishtirok etyaptilar. Tadbir davomida ishtirokchilarning ko'rgazmalari tashkil etildi. Shuningdek, hakamlar baholaguniga qadar kuy-qo'shiqlar ham yangradi. Tuman bosqichida 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin sovrindorlari va yilning eng ilg'or tadbirkor ayoli, yilning eng yaxshi uy bekasi kabi 8 ta nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlandi. G'olib viloyat bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdi.